kerak bo'ladi bu. Mana bunaqa obichni qolplarimizga ham tushuradi mana. Hisob beramiz. Baylarga mana o'rtalishlardan hisob qo'yamiz mana. Mana bu ko'rib turgan qolplarning Lego qolplarimiz 20 30 60 razmerda. Lislari qalinligiga e'tibor beramiz. Lislari uchlik, rastiski, magnetik ko'rishki lislar mana. Mana ko'rib olinglar mana bu yonidagi, bu tarafdagi lislar bir xil uchlik, ikkiga mana tagidagi mana bu taglik lislari ham uchlik bo'ladi. Yonlariga put qo'yilgan bo'ladi. Profilimizning qalinligi 1.7 stenali bo'ladi. 5x3 profilimiz. Profilimiz razmeri. Mana bu ko'rib turgan narsalar bu nima demoqchimisizlar? Bu pena generatorimiz bo'ladi. 100 litrlik pena tayyorlash uchun ishlatiladi. Buni santexnikalari bo'ladi, xudo xolasa. Santexnikalarni qilib qo'yamiz. Bu hozir kraska qilib bo'lganlari mana. Bu mana qati bo'libdi mana shu qo'l kelishmayapti. Mana bu ko'rib turgan bo'chkalaring bu rastvor bachogimiz. Hali rastvor tayyorlash uchun ishlatiladigan bachok. Bu yerda ham mana ko'rib turganlar bachoklarimiz bor. Bu yerda shu qolplarimiz mana tugadi. Agarda kimga shunaqa qolplar kerak bo'lsa, ekranda nomer qoldiramiz. Bemalol telefon qilaverasizlar. Agarda kimga shunaqa qolplar kerak bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Ekranda nomerlar qoldiramiz. Любой payt telefon qilaverasizlar. Qanaqa qolib zakaz qilishlaringdan qat'iy nazar, любой qolipdan любой razmerda yasab beramiz. Qolplarimiz aytgancha razmeri chista 30 qoladi. 30.5 ga kesiladi mana ulislarimiz. O'shanda blogi 30 chiqadi. Bu tarafi 20, pastiga 60 bo'ladi. Shunisiga e'tibor beramiz.